Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, men xavfsiz kuzatib borayotganlar. Bugungi obzorimizda 182 kvadrat metr maydonga ega bo'lgan dupleks kvartira, 3-chi va 4-chi qavat, umumiy 5 ta xonadan iborat, joylashgan manzili Yashnobod tumani Parkent bozoriga yaqin bo'lgan joy. Aniqrog'i Plus City ni ro'parasidagi Novostroyka dom. Prixoshka podyezdan kirib kelish o'n tarafda birinchi qavat uchun umumiy hojatxona joylashgan, yonida oshxona, bu joyda xol va to'g'rida yotoqxona. Kvartirada 4 ta yotoqxona va 1 ta zal bor. Umumiy 5 ta xona. Oshxonaning ko'rinishi, mebel va texnikalar bilan jihozlangan kvartira shu holatda sotiladi. Goodwill firmasiga tegishli bo'lgan texnikalar bilan jihozlangan. Patalik qismlarini ham ko'rsatamiz, juda ham chiroyli, klassik stilida remont qilingan kvartira. Demak, bu joyda xol joylashgan. Va bu qavatdagi yotoqxona. Alohida ichida o'zining yuvinish xonasi bor. Bu yotoqxonaning razmeri uzunasiga 6 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Shu yotoqxonaning ichida joylashgan yuvinish xonasini ko'rinishi. Bu kvartirada 4 ta sanuzel bor, shundan 3 tasi yuvinish xonasi va 1 tasi hojatxona. Zinaning tagida unumli foydalanilgan, bu joyda mana shunaqa ko'rinishga ega bo'lgan shkaflar yasatilgan. Bu joyda yana bitta joy qoldirilgan, shvabra, chelak, supurgilarni shu joyga qo'yib qo'ysa bo'ladi. Ko'zga tashlanmaydigan joy. Demak, bu qavatda hojatxona, oshxona, xol va 6 to'r razmerli yotoqxona bo'ladi. Har bitta qavat 91 kvadrat metrdan umumiy 182 kvadrat metr maydonni tashkil qiladi. Tepadagi qavatga ko'tarildik. Xonalarni joylash tartibi. Bu qavatda 3 ta yotoqxona joylashgan. Bu joyda umumiy yuvinish xonasining ko'rinishi. Kvartirada hamma joyda teplik pol o'tgan. Bu qavatdagi yotoqxonalarning razmeri asosan bir xil, 5 ga 4 razmerda. Har bitta xonada konditsionerlar o'rnatilgan, mebel va texnikalar bilan jihozlangan Novostroyka dom. Bu qavatdagi 3-chi yotoqxonaga kirib kelamiz va bu yotoqxonaning ichida ham alohida o'zining yuvinish xonasi bor. Razmerlarini aytib o'tdik. Bu qavatdagi 3 ta yotoqxonaning razmeri har bittasiniki 5 ga 4 razmerni, ya'ni 20 kvadratli yotoqxona. Shu yotoqxonani ichida joylashgan yuvinish xonasini ko'rmoqchi.
çıkışı. Demek kvartirada 4'te sanuzil, 5'te xona var. 4'te sanuzilda 2'tesi tepariga qavatdi ve 2'tesi pastiga qavatdi. Ko'rsatgan kvartiramizning adresi Yashnobod tumanida. Orientir Parkentskiy bozor. Plov City'ni ro'parasidagi novostroyka dom. Shu kvartiraga tegishli bo'lgan parkovka bor. Podvol qismida ikkita mashina qo'yish uchun joy ajratilgan. Umumiy 182 kvadrat metr maydonni tashkil etadigan dupleks kvartira. Bu kvartiraga qiziqadiganlar 99856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Narxini ham pisaningga yozib qo'yamiz.